Boshlandi, do'stlarim, fayzu tarovat bilan, fayzu tarovat bilan. Dasturxonlar yashnadi ming bir mahorat bilan, ming bir mahorat bilan. Bugun kimning qo'lidan ovqat yeb hayratdasiz? Umorbekning oshlari pishdi sadoqat bilan. Osh pishirsa Umorbek, yeganlar hayratdadir. Har bitta qilgan ishi aslida san'atdadir. Qo'li dardni ko'rmasin, to'ylarning sultoni u. Oshpazlarning ichida eng oldi polvoni u. Eng oldi polvoni u. Qozonning boshida u xuddi bir lashkarboshi. Qiyomiga yetgandir qilgan har bitta oshi. Mehmonlar maqtab maqtab og'zidan suv kelar. Umorbek aka desa, Umorbek aka desa, hamman kelar ko'rgisi. Osh pishirsa Umorbek, yegan.